Assalomu alaykum. Efirda Poytaxt informatsion dasturi. Bundan bir necha kun avval prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat kengashining kengaytirilgan yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda davlatimiz rahbari tomonidan madaniyat va ma'rifat, san'at sohasini rivojlantirish, ta'lim sifatini oshirish bo'yicha bir qator vazifalar belgilab berilgan edi. Ushbu vazifalardan kelib chiqib ayni kunda joylarda yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shiori ostida mahallada du-du gap ma'naviy, ma'rifiy va musiqiy tadbirlar tashkil etilmoqda. Muxbirimiz Shahnoza Samandarova Bektemir tumanida o'tkazilgan ma'rifiy tadbir haqida so'z yuritadi. Mahallada du-du gap bu keng qamrovli ma'naviy ma'rifiy tadbir. Unda so'zga chiqqanlar so'nggi yillarda yurtboshimiz yetakchiligida amalga oshirilgan ulkan islohotlar natijasida yangi O'zbekiston bunyod etilayotgani hamda dunyo ahli bu jarayonni katta qiziqish va hayrat bilan kuzatib borayotganligini ta'kidlashdi. Ma'naviy ma'rifiy yuksalish borasida qilinayotgan harakatlar, amalga oshirilayotgan islohotlar yangi O'zbekiston strategiyasida jamiyatning ruhini belgilab beruvchi eng muhim yo'l sifatida bejiz tanlanmagan. Dar haqiqat, so'nggi yillarda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ulkan islohotlar samarasi o'laroq aholining daromadlari sezilarli darajada ko'paydi va turmush darajasi yanada yaxshilandi. Mahallalarda tashkil etilgan beshlik tizimi orqali ayollar daftari, temir daftari, yoshlar daftarida ro'yxatda turuvchilarga imtiyozli kreditlar ajratilib, ularning o'z tadbirkorlik sohasini yo'lga qo'yishlariga ko'maklashildi. Bu esa o'zini batida ming-minglab kam ta'minlangan aholi qatlamlarining oilaviy farovonligini ta'minlashga xizmat qilmoqda. Mana bugungi tadbirda ma'naviyat haqida gap ketdi. Ma'naviyat o'sha insonning ongiga borib taqaladi. Bugungi tadbirdan ham biz ko'zlagan maqsad ham odamlarni o'ziga ishontirish. Odamlar o'ziga ishonadigan bo'lsa, qo'lidan ko'p ish keladi. Qo'lidan ko'p ish keladigan odamlarning vazifasi O'zbekistonning buyukligini ta'minlash. Tadbirda aholi o'rtasida obro'-e'tibor qozongan keksa avlod vakillari o'zlarining ibratli hayot yo'li haqida so'zlab berdilar. Alohida ta'kidlandiki, aholi orasida ma'naviyat va ma'rifatni targ'ib qilish, boyitish borasida barcha kasb egalari, shifokor deymizmi, o'qituvchi deymizmi, barchasi o'zining munosib hissasini qo'shadi. Ma'naviy boylik o'zidan o'zi balalarda ongiga singib qolmaydi. Shuni singdirish o'qituvchini birinchi vazifasi. Agar shuni o'z vaqtida o'quvchilarimizni, yoshlarimizni ongiga singdirib boradigan bo'lsak, bizning mamlakatimizdan oshgan eng boy badavlat mamlakat bo'lmaydi. Bilasizmi, ayni dam dunyoda tinchlik tansiq bo'lib borayotgan damlarda osoyishtalik, xavfsizlik, oilaviy barqarorlik tansiq bo'lib borayotgan bir damda bizi yurtimizda tinchlik hukm surayotgan, xavfsizlik barqaror bo'lgan va yaxshilik hukm surayotgan davlatga, jamiyatga, makonga, zamonga mana bunday ma'naviy ma'rifiy tadbirlar yarashar ekan. Shunday xulosaga keldim. Demak, ma'naviyat o'lmagan, ma'naviyat o'lmaydi. Tadbirda ma'naviy ma'rifiy yo'nalishda qizg'in savol-javoblarga boy bo'lgan viktorina tashkil etildi. Shuningdek, taniqli san'atkorlar, estrada yulduzlari, tuman folklor jamoalarining hamda bolalar raqs guruhlarining musiqiy chiqishlari yig'ilganlarga bayramona kayfiyat ulashdi. Shahnoza Samandarova, Ravshan Komilov, Avaz Xolmominov, Poytaxt. Respublikamizning ko'plab hududlarida obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla davlat dasturi doirasida qator xayrli ishlar amalga oshirilmoqda. Maqsad esa xalqni rozi qilish. Muxbirimiz poytaxtimizning Yangi hayot tumani Xushnud mahallasi misolida amalga oshirilgan ishlar xususida so'z yuritadi. Yangi hayot tumani Xushnud mahallasi Toshkent viloyati Zangiota tumanidan Toshkent shahriga o'tgan mahallalardan biri. 2023 yilning sentyabr oyida Yangi hayot tumani Xushnud mahallasida obod xonadon, obod ko'cha va obod mahalla dasturi asosida maxsus ishchi guruhi tashkil etilib, mahalla va ko'chalardagi muammolar o'rganildi. Qolaversa, xonadon-xonadon yurib, ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga muhtoj oilalarga ularning uy-joylarini ta'mirlashda moddiy va moliyaviy yordam ko'rsatildi. Bugun mazkur dastur doirasida barcha ishlar nihoyasiga yetgan. Mana 3 oy davomida shu mahallani umumiy bir maydoni 190 gektar bo'lsa, 1700 ta xonadoni bor. Shundan 7200 ta aholiga istiqomat qilib turadi.
hozir kunda dastur doirasida butun xonadonlar xatodan o'tkazildi. Hamma fuqarolarning muammolari o'rganilib, bu yo'nalishda alohida bir ishchi guruh qilindi. Undan tashqari mahallaning o'sha infratuzilmasi bo'yicha kamchilik muammolar bor edi. 300 dan oshiq xonadonlar bir yengil joriy ta'mirdan o'tkazildi. To'liq ta'mirdan bir 10 dan oshiq xonadon ta'mirlab berildi. Shuningdek, dastur doirasida mahalla ko'chalariga asfalt yotqizildi. Yangi simyog'ochlar o'rnatilib, elektr energiya, gaz, suv bilan ta'minlandi. Bu mahalla oldin Toshkent viloyatining Zangiota tumaniga qarashli bir hudud bo'lgan. O'ziga yarasha bir kamchilik yig'ilib qolgan ekan. 100 dan oshiq ko'chalarda simyog'ochlar zamonaviy istalbaga almashtirildi. Qo'shimcha chiroqlar yoritgichlar o'rnatildi. Bundan tashqari o'sha mahallalarda kanalizatsiya muammosi bo'lgan. Hozir kunda 100% hamma ko'chalarda kanalizatsiya tarmog'i o'tkazilib, topshirildi. Bundan aholi juda ham xursand. Bundan keyin ham yana shunda qolgan bizda umumiy 30 ta mahalla bo'lsa, qolgan mahallalarda ham bir mashinaqa bir dasturlarni davom ettirib, qo'shimcha nima qilish kerak bo'lsa, fuqarolarimiz uchun hamma ishlarni qilishga tayyormiz. Bu bo'yicha rejalar belgi qo'yganmiz oldimizga. Mahallada jami 1653 nafar fuqarolarga turli ko'rinishda yordamlar ko'rsatildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Xalq qabulxonasi mudiri, Toshkent shahar kambag'allikni qisqartirish va bandlik bosh boshqarmasi boshlig'i, tuman sektor rahbarlari va mas'ullari hamda mahalla faollari dastur doirasida amalga oshirilgan ishlarni ko'zdan kechirishdi. Dastlab ular mahallada qad rostlagan va barcha sharoitlarga ega bo'lgan yangi nuroniylar maskanida bo'lishdi. Shundan so'ng uylari ta'mirlab berilgan fuqarolarning xonadonlarida bo'lib, uy egasi lari bilan suhbatlashdi. Yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishishdi. Prezidentimizga rahmat, shunday sharoitlar qilib berdi. Mahallamiz obod bo'ldi. Ko'chatlar qilib berishdi, yo'llarni asfalt qilib berishdi. Gaz, suv, svet o'chmaydi. Mana shu uylarni qurib berdi. Issiqxonalar qurib berishdi mahalla. Men shu mahallada Soy bo'yi ko'chasida 66 yildan beri yashayman. Oldin ko'chalarimiz uncha obod emas edi. Asfaltlar yo'q edi. Svetlarimiz, gazlarimiz ko'p o'chardi. Mana hozir shaharga o'tib, Xushnud mahalla bo'lib, salbalarimizni almashtirishdi. Simlarni almashtirishdi. Svetlarimiz hozir yaxshi. Gaz trubalarini yengillashdi ancha. Mana kelishib hamma birga bo'lib mahallamizni obod qildik. Endi obod mahalla dasturi bu omadimiz. Har bitta ekilgan daraxt, har bitta bir qarish qilingan yo'l, asfalt bilan hammasi endi kelajakka mahallamizga xizmat qiladigan sharoit bo'ldi. Bu so'z bilan ta'riflab bo'lmaydi, taqqoslab bo'lmaydi buni. Aholining kayfiyati juda ham baland, juda ham yuqori. Bu ko'rinib turibdi. Sababi azgina joyda yo'l qurilsa qanchalik xalq xursand bo'ladi-yu, bizda qancha ko'chalar asfalt bo'ldi, qancha ko'chalar tozalandi. Guvohi bo'lib turganingizdek, amalga oshirilgan ishlardan aholi ham mamnun. Shu kunning o'zida mahallada tashkil etilgan madaniy tadbirlar, turli ko'rgazmalar yig'ilganlarga yanada ko'tarinkilik bag'ishladi. Tadbir yakunida mahallani obod qilishda jonbozlik ko'rsatgan faollar taqdirlandi. Yurtimizning har bir go'shasida amalga oshirilayotgan bunday xayrli ishlar hali davom etadi. Rayhona Toshpo'latova, Aziz Rahimboyev, Poytaxt. Poytaxtimizdagi JAR sport sog'lomlashtirish markazida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, jamoat xavfsizligi departamenti va Germaniya xalqaro hamkorlik jamiyati bilan hamkorlikda xavfsiz hayot posbonlari shiori ostida xalqaro festival, ko'rgazma hamda sport namoyishlari o'tkazildi. Poytaxtimizning barcha tumanlaridan 600 ga yaqin yoshlarni birlashtirgan tadbir ichki ishlar organlari xodimlarining ko'rgazmali chiqishlari bilan boshlandi. Har bir namoyish yoshlar o'rtasida milliy vatanparvarlik tuyg'ularini kuchaytirish, ularni ichki ishlar organlari faoliyatiga bo'lgan qiziqishini yanada oshirishga qaratilgani bilan ahamiyatli bo'ldi. Departament, ne yo'l harakati xavfsizligi xizmati, huquqbuzarliklar profilaktikasi xizmati, jamoat tartibini saqlash xizmati yo'nalishlari bo'yicha xizmatlar xodimlari o'zlarini ish faoliyatlarini ko'rsatib, yoshlarni qiziqtirayotgan savollarga javoblar berishdi va birgalikda o'sha jarayonda ishtirok etishdi. Ko'zlangan maqsad yoshlarda ichki ishlar faoliyatiga yanada qiziqish uyg'otish. Ularni vatanparvarlik tuyg'usini oshirish va ilk bor mana biz harakat qildik,
12.59 kısqa raqamimiz, ya'ni kol markazimizning jonli ish faoliyatini ko'rsatib berishga harakat qildik. O'ylaymanki, bugun yoshlarimiz o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar olishdi. Shuningdek, tadbir davomida Ichki ishlar vazirligi tomonidan e'lon qilingan uyushmagan yoshlarni ilm-ma'rifatga va ma'naviyatga undovchi, bilimsizlik bilan hayotda muvaffaqiyat qozonib bo'lmasligini tushuntirishga qaratilgan ijtimoiy roliklar tanlovi g'oliblarini taqdirlash marosimi o'tkazildi. Mana bugun Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti tomonidan videoroliklar tanlovi orqali birinchi o'rinni qo'lga kiritish nasib qildi, bilasizmi? Videorolikdan asosiy maqsad yoshlarni tengdoshlarga o'rnak sifatida ko'rsatish, ularni ijtimoiy hayotdagi faolligini oshirish, ta'limga bo'lgan muhabbatini uyg'otish. Chunki hozirgi ta'lim borasida yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash ustuvor vazifaga aylanib bormoqda. Yoshlarimizni ta'limga uyg'otish, eng asosiy bu borada ota-onaning o'rni muhim ekanligini uqtirish masalasi aynan videorolikimiz namoyish qilingan. Tengdosh-tengdoshga tamoyil asosida targ'ibot videoroligi qaysir ma'noda yoshlarning yuragiga motivatsion tarzda kirib borishga ishonamiz. Ichki ishlar organlari faoliyati va tizimda amalga oshirilayotgan islohotlar bilan yoshlarni yaqindan tanishtirish maqsadida maxsus pavilyonlar tashkil etildi. U yerda o'quvchilarga xizmatlar faoliyati haqida barcha ma'lumotlar berib borildi. Turli xil viktorinalar, jismoniy mashqlar tanlovi, ko'rgazmali sahna chiqishlari esa ishtirokchilarda katta taassurot qoldirdi. Bizga tadbir juda ham yoqdi. Bu yerda sahna ko'rinishlari, savol-javob viktorinalari o'tkazildi biz bilan birga va biz o'zimizga kerak bo'lgan ma'lumotlarni bilib oldik. Xavfsiz hayot posbonlari mavzusidagi tadbir patrul post xizmati brigadasi otliq otryadi va kinologiya xizmatining namoyishlari bilan davom etdi. Masuda Somiddinova, Aziz Rayimboyev, poytaxt. Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi, texnologiyalar va innovatsiyalarning jadal rivojlanishi bilan bog'liq global muammolar yechimini topishga qaratilgan. Bu yo'nalishdagi asosiy vazifalardan biri nafaqat muammolarni aniqlash, shu bilan birga ilm-fan va texnologiyalarning eng so'nggi yutuqlaridan boxabar bo'lish, zamonaviy muhandislik texnologiyalariga doir bilimlarni egallash va yuqori malakali muhandislarni tayyorlashdir. Poytaxtimizda faoliyatini boshlagan Yoshlar tashabbuslari markazi ham aynı maqsadga xizmat qiladi. Yoshlar tashabbuslari markazi innovatsion hubining muhim xususiyati O'zbekiston yoshlarining dunyoning amaliyotga yo'naltirilgan eng ilg'or ta'lim texnologiyalaridan foydalanishini ta'minlashdir. Ta'kidlash kerakki, markazda ilk bor 7 yoshdan 70 yoshgacha mos bo'lgan amaliyotga yo'naltirilgan universal ta'lim vositalari taqdim etiladi. Taklif etilayotgan innovatsion ta'lim tuzilmasi zamonning murakkab global muammolariga dosh bera oladigan texnologik muhandislik elitasining keyingi avlodini tayyorlashga mo'ljallangan. O'ylaymanki, shu bugun ochilgan Yoshlar innovatsion markazi bu nafaqat yoshlarimizga, balki mamlakatimizning rivojlanishiga juda katta hissa qo'shadi deb o'ylayman. Bitta narsaga guvoh bo'ldimki, Yoshlar innovatsion markazi 6 yoshdan 70 yoshgacha. Masalan, men yoshim katta inson sifatida bu yerda o'zim uchun shug'ullanishim mumkin bo'lgan, o'rganishim mumkin bo'lgan yoki yuqori texnologiyalar bilan ishlaydiganlar uchun yana qandaydir yangiliklarni shu targ'ib qilib o'rganmoqchi bo'lish uchun imkoniyatlar yaratilgan. Innovatsion hubning ochiq muhandislik maydoni AQSh, Fransiya, Germaniya, Buyuk Britaniya, Italiya, Ispaniya, Shveytsariya va dunyoning boshqa rivojlangan mamlakatlaridagi muhandislik markazlari, laboratoriyalari va oliy o'quv yurtlaridan foydalanish imkonini beradi. Masalan, texnik baholash markazlarining metodologiyasi AQShning 37 universitetida joriy etilgan. Shuningdek, Massachusetts texnologiya instituti tomonidan yaratilgan FabLab konsepsiyasi. Bu ijodkorlik, murabbiylik va ixtirolar, o'rganish va innovatsiyalar uchun joy. Ayni vaqtda FabLab tarmog'i dunyoning 100dan ortiq mamlakatlarida 1750 ta shu kabi markazlarini birlashtiradi. Markazda xuddi shunday fan, texnologiya, muhandislik va matematikani o'zida mujassam etgan 15ga yaqin amaliyotga yo'naltirilgan ta'lim tuzilmalari mavjud. Masuda Somiddinova, Ravshan Komilov, poytaxt. Respublikamizda foydali qazilmalar zaxiralari bo'yicha davlat balansida jami 2537 ta foydali qazilmalar konlari hisobga olingan. Bu haqda Tog'kon sanoati va geologiya vazirligi tomonidan o'tkazilgan brifingda ma'lum qilindi. Shundan 1855 ta qurilish materiallari, 296 ta uglevodorodlar, 128 ta tog'kon xomashyosi, 92 ta qimmatbaho metallar, 61 ta tog' kimyo xomashyosi, 41 ta radioaktiv metallar, 31 ta rangli toshlar, 20 ta rangli va kamyob metallar, 8 ta ko'mir hamda yonuvchi slayslar, 5 ta qora metal konlaridan iborat. Bugungi kunda 101 ta oltin,
3'te kumuş kanı hesabı alınken bulup, 3 bu kanların asası kısmı Navoiy ve Olmaliq kan metallurgik kombinatlar xomashyo bazasi sifatida berilgan. 10'ta mis kanı hesabı alınken bulup, uning asası zaxiralar Toshkent viloyatida Oliy Ziyo, Sarichekki, Qizilta konlariga to'g'ri keladi. Qo'rg'oshin ve Ruxning 5'te konlari ma'lum, Xonjuza, Uchquloq, Chinorsoy, Lashkerek ve Qulqchuloq. Hozirda ular Olmaliq kon metallurgi tomonidan qazib olinmoqda va kombinat quvvatlarini istiqbolni 2 barobarga oshirishga xizmat qiladi. Jizzax, Navoiy va Samarqand viloyatlari 9 ta kon bo'yicha valfram zaxiralari hisobga olingan hamda ularning ba'zilari o'z vaqtida o'zlashtirilgan. Qo'ytosh va Ingichka konlari zaxiralarining asosiy qismi qazib olingan. Qolgan 4 ta South Bay, Yaxtakon, Xo'jakin, Gusoy istiqbolda valfram xomashyo bazasi sifatida hisoblanadi. 40 turdagi noroda foydali qazilmalarning 2085dan ortiq konlari aniqlangan. Hozirda ularning 86%dan ko'proq sanoatda o'zlashtirilgan. Bunda asosan kichik va o'rta biznes vakillari jalb etilgan bo'lib, sement, shisha, har xil qurilish materiallari, mineral o'g'itlar va boshqa mahsulotlar ishlab chiqarilmoqda. Yangi 2024-yilni munosib kutib olish maqsadida joylarda turli tadbirlar tashkil etilmoqda. Ana shunday madaniy ma'rifiy tadbirlardan biri Yashnobod tumanidagi 15-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida o'tkazildi. Yurtimizni yangi yil shukuhi kezmoqda. Buni ta'lim muassasalarida tashkil etilayotgan bayram tadbirlarida ham sezish mumkin. Yashnobod tumanidagi 15-sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyalanuvchilari tomonidan tayyorlangan yangi yil bayram dasturi ham taklif etilganlarni xushnud qildi. Bolajonlar tomonidan milliy urf-odatlarimiz asos qilib olingan raqslar hamda she'rlar ijrosi kelajak avlodning beg'ubor ovozlarida yangradi. Assalom, yangi yil, yangi yechalar, yangi oy yechalik kunduz kechalar, yangi yechalar qullar boy bo'li. Buncha ham chiroylisan, yashilsan har qachon, yangi yilni ko'rsang sevimli sarchajon. Tadbirda maktabgacha ta'lim tashkiloti jamoasi ishtirokida ijro etilgan kuy qo'shiqlar bolajonlar hamda ota-onalarga birdek manzur bo'ldi. Tadbirda so'zga chiqqanlar bolajonlarga ezgu tilaklarini bildirdilar. Bayram kechasida bolalarga sovg'alar ulashildi. Bugungi tadbirimizni bolajonlarimizga yangi yil arafasida bayram kayfiyatini ulashish uchun ushbu tadbirni tashkil qildik va bu bayram orqali bolajonlar o'zlarini juda ham baxtiyor his qilishdi va biz ham bolajonlarni ko'rib juda ham xursand bo'ldik. Bunaqa tadbirlarni tashkil qilishimiz bolajonlarimiz uchun kelajakda ularning yuksalishiga, kamol topishiga xizmat qiladi degan niyatdamiz. Tadbir so'ngida bolajonlar tomonidan ertak qahramonlarining obrazlari yaratilgan qiziqarli sahna ko'rinishlari namoyish etildi. Rustam Rustamov, Abdukarim Alimov, Tohir Abdullayev, Poytaxt. Siz Poytaxt informatsion dasturini tomosha qildingiz. Yangiliklar, voqea hodisalar tafsilotini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Yana ko'rishguncha.